अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bir sahobasi Hazrat Xalad ibn Rafi Zarqi edi. Bu sahoba ansorlardan bo'lib, Badr hamda Uhud g'azotlarida qatnashgan baxtli kishilardan edi. U zotga Alloh taolo ko'p farzandlar ato etgan edi. Muoz ibn Rafa o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Men o'z birodarim Xalad ibn Rafi bilan birgalikda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan bir nihoyatda nimjon tuyani minib Badr tomonga chiqdik. Biz Ravha nomli joydan ozgina orqaroqda Barid nomli joyga yetib borganimizda tuyamiz yotib oldi. Shunda men, ey Alloh, sen bizni qayta Madinaga yetkazib qo'ysang, biz bu tuyani qurbonlik qilishga va'da beramiz deb duo so'radim. Demak, biz shu vaziyatda turganimizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizning yonimizdan o'tayotib, bizdan sizlarga nima bo'ldi deb so'radilar. Biz to'liq voqeani aytib berdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizning yonimizda to'xtadilar. U zot sallallohu alayhi vasallam tahorat oldilar. Qolgan suvga u zot sallallohu alayhi vasallam o'z so'liqlarini qo'shib qo'ydilar. So'ngra biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyruqlariga binoan tuyaning og'zini ochdik. U zot sallallohu alayhi vasallam biroz suvni tuyaning og'ziga quydilar. So'ngra biroz suvni uning bo'yniga, yelkasiga, o'rkachiga, beliga va dumiga quydilar. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb duo qildilar: Ey Alloh, Rafi hamda Xalodni bunga mindirib olib borgin. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ketib qoldilar. Biz ham ketish uchun yo'lga tushdik. Hattoki biz Munsif degan joyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilariga yetib bordik. Karvon ichida bizning tuyamiz eng oldinda edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni ko'rganlarida kulimsiradilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning duolari bilan nimjon tuyaning zaifligi yo'qolib ketdi. Biz yo'l bosib bordik. Hattoki Badr degan joyga yetib keldik. Badrdan qaytgach, Musalla nomli joyga yetganimizda tuya yana yotib oldi. Shunda birodarim uni so'yib, go'shtini tarqatib qo'ydi.
ya'ni biz uni sadaqa qilib yubordik. Ular va'da qilgan edilarki, ish bitgandan so'ng tuyani so'yib yuboramiz. Chunonchi ular bunga binoan amal qildilar. Yana bir sahoba Harisa ibn Suraqa edi. U Badr jangi payt 2-hijriy yili vafot etdi. Uning onasi Rabiya bint Nazar Hazrat Anas ibn Malikning ammasi edi. Bu kishi hijratdan oldin onasi bilan birga islomni qabul qilgan, otasi esa vafot etgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Soib ibn Usmon ibn Mazun va uning o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Abu Naimning rivoyatiga ko'ra, Hazrat Harisa ibn Suraqa o'z onasi bilan nihoyatda go'zal muomala qilar edi. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam men jannatga kirganimda u yerda Harisani ko'rdim dedilar. Habon ibn Arqa uni Badr kuni shahid etdi. Habon u zot raziyallohu anhu havuzdan suv olayotganlarida o'q uzdi. O'q uning bo'yniga tegdi. Natijada u zot raziyallohu taala anhu shahid bo'ldi. Hazrat Anas raziyallohu taala anhu rivoyat qilib deydi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam piyoda ketayotgan edilar. Bir ansoriy yigit u zot sallallohu alayhi vasallam ro'paralariga keldi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam undan, "Ey Harisa, sen qaysi ahvolda tongni qarshilading?" deb so'radilar. U dedi, "Shubhasiz men tongni Alloh taolaga haqiqiy iymonim borligida qarshiladim." U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar, "Nima deyapsan? Zero har bir narsaning haqiqati bo'ladi." U yigit dedi, "Ya Rasululloh, mening qalbim dunyoga qiziqmay qoldi. Men tun bo'yi uyg'oq turaman, kun bo'yi chanqoq bo'laman, ya'ni ibodat qilaman, ro'zalar tutaman. Men o'z Parvardigorim Azza va Jallaning arshiga go'yo zohiriy ko'zlar bilan qarayapman. Men go'yo jannat ahlini ko'rmoqdaman. Ular go'yo bir-biri bilan uchrashmoqda. Men go'yo do'zax ahlini ko'rmoqdaman. Ular unda shovqin suron ko'tarishmoqda." U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar, "Sen bunga qoyim bo'lib tur. Sen Alloh taolo qalbida iymonni ro'shan qilib qo'ygan kishisan." So'ngra u yigit dedi, "Ya Rasululloh, mening shahid bo'lishim uchun duo qiling." Chunonchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning uchun duo qildilar. Badr kuni otliqlar chaqirilganda u zot raziyallohu taala anhu eng birinchi chiqdi va shahid bo'lgan eng birinchi otliq edi. Rivoyatlarga ko'ra, Badr g'azotida bu kishi shahid bo'lgan birinchi ansoriy sahoba edi. Hazrat Harisaning shahid bo'lganligi to'g'risidagi xabar onasiga yetganda, onasi Hazrat Rabiya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib shunday dedi, "Siz bilasiz, men Harisani qanchalik sevar edim. U ko'p xizmat qilardi. Agar u jannat ahlidan bo'lsa, men sabr qilaman. Agar bunday bo'lmasa, unda men nima qilishimni Alloh taolagina yaxshi biladi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, "Ey Harisaning onasi, jannat bitta emas, bir nechta jannat bor. Harisa esa eng a'lo jannatdadir." Shunda onasi dedi, "Men albatta sabr qilaman." Yana bir rivoyatga ko'ra, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Harisa eng a'lo jannatdadir deb marhamat qilganlarida onasi kulimsirayotgan holda qaytib ketdi. Yana "Ofarin, ofarin yo Harisa" dedi. Badr g'azoti payti Alloh taolo kofir kiborlarini o'ldirib, ularni xorladi va Badr g'azotida ishtirok etgan kishilarni e'zozladi. Alloh taolo Badr jangida qatnashganlar to'g'risida "Sizlar xohlagan ishni qilaveringlar"
jannat sizlarga vojib bo'ldi dedi. Alloh taolo Badr ahliga sizlar xohlagan ishni qilaveringlar, jannat sizlarga vojib bo'ldi deb aytib qo'yganining ma'nosi bu emaski, sizlar gunoh ish qilsangiz ham jannat sizlarga vojib bo'ladi. Darhaqiqat uning ma'nosi shuki, ulardan Alloh taolo ta'limotiga xilof hech qanday ish yuz bermaydi. Alloh taolo o'zi ularga rahnumolik qilib turadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badr g'azotida shahid bo'lgan Hazrat Suroqa radhiyallohu taolo anhu haqida u jannatul firdavsdadir deb marhamat qilganlar. Yana bir sahoba Hazrat Ubad ibn Bashirdir. Bu sahoba 11-hijriy yili Yamoma jangida vafot etgan. Hazrat Ubad ibn Bashirning kunniyati Abu Bashar va Abu Rabiyadir. U kishi Banu Abdul Ashal qabilasidan bo'lgan. Uning bir qizi bor edi. U ham vafot etgan. Bu kishi Madinada Hazrat Musab ibn Umayr qulida, Hazrat Sa'd ibn Muaz va Hazrat Usayd ibn Uzayrdan oldinroq islomni qabul qilgan. Madinada birodarchilik tuzilgan payt Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Hazrat Abu Huzayfa ibn Uqba bilan birodar tutindirdilar. Hazrat Ubad ibn Bashar Badr, Uhud, Xandaq va qolgan barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Bu sahoba Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Ka'b ibn Ashrafni o'ldirish uchun yuborgan kishilardan edi. Ka'b ibn Ashrafni qatl etish voqeasi haqida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib turli tarix kitoblaridan xulosa qilib, o'z asari Sirati Xotaman Nabiyinda yozganlar. Bu voqea quyidagicha: Badr jangi Madina yahudilarining qalbiy adovatini oshkor etib qo'ygan edi. Yahudilar, kofirlar Badr jangida musulmonlarni yo'q qilib qo'yishadi deb o'ylagandilar. Ammo jang ahvoli musulmonlar tomonida bo'ldi. Musulmonlar g'olib chiqdilar. Shu sababdan ham Yahudilarning gina qudratlari oshkor bo'ldi. Mirza Bashir Ahmad sohib yozadi: Afsus, Banu Qaynuqoning Badrga qilinishi ham boshqa Yahudilarni isloh tomon torta olmadi. Ular o'zlarining sho'xliklari va fitna fasodlarida rivojlanib ketaverdilar. Chunonchi Ka'b ibn Ashrafni qatl etish voqeasi ana shu ahvol bilan chambarchas bog'liq. Ka'b din jihatidan Yahudi edi, biroq naslan Yahudi bo'lmay Arab edi. Uning otasi Ashraf Banu Nabhan qabilasining bir ho'shiyor hamda ta'sirli kishisi edi. U Madinaga kelgach Banu Nazir bilan aloqa o'rnatib ittifoq tuzdi. Nihoyat u kishi juda tezlik bilan o'z ta'sirini kuchaytirdi. Natijada Banu Nazir qabilasining sardori Abu Rafi ibn Abdul Haqiq o'z qizini unga uzatdi. Bu qizdan Ka'b tug'ildi. U ulg'ayib o'z otasiga ko'ra ham nufuzliroq bo'ldi. Hattoki barcha arab yahudilari uni o'zlariga sardor deb tushuna boshlashdi. Ka'b nihoyatda chiroyli hamda kelishgan kishi bo'lishidan tashqari nihoyatda kuchli shoir hamda boy kishi ham edi. Doimo o'z qavmining ulamolari hamda kishilarini moliyaviy saxovat orqali o'z qo'li ostida tutar edi. Biroq axloqiy jihatdan u kishi nihoyatda yaramas xulq atvorga ega edi. Til biriktirish va maxfiy fitna fasodlar ko'tarishda u kishi mohir edi. Fitna fasod qilishda o'zgacha malakasi bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijrat qilib Madinaga tashrif buyurganlarida Ka'b ibn Ashraf boshqa yahudilar bilan birgalikda shartnoma tuzgan edi. Bu shartnoma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda yahudilar o'rtasida o'zaro tinchlik, omonlik va o'zaro mudofaa qilish to'g'risida tuzilgan edi. Tashqi ko'rinishda bu shartnoma tuzildi. Ammo Ka'b ibn Ashrafning ichichida gina qudrat hamda adovatning alovi yona boshladi. U maxfiy tadbirlar
va til biriktirishlari orqali Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarshilik qila boshladi. Chunonchi tarix kitoblarida qayd etilishicha, Ka'b har yili Yahudiy ulamo va shayxlarga ko'p xayriya qilar edi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijratlaridan so'ng bu kishilar yillik xayriyani olgani unga borishsa, u gaplar mobaynida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni zikr etib ulardan sizlarning diniy kitobingiz u haqida nima deydi deb so'radi. Ular dedilar, yuzaki qarashda bu kishi bizga va'da berilgan payg'ambardek ko'rinadi. Ka'b bu javobni eshitib nihoyatda xafa bo'lib, ularni malomat qildi va kuzatib qo'ydi. Ularga beradigan xayriyani bermay qo'ydi. Yahudiy ulamolarning tirikchiligi to'xtab qoldi. Shu sababdan ular yana biroz muddatdan so'ng Ka'b oldiga borib, biz bilgan nishonlarni tushunishda xatolarga yo'l qo'ygan edik. Biz qaytadan diqqat bilan ko'rdik. Darhaqiqat Muhammad sallallohu alayhi vasallam va'da qilingan payg'ambar emas dedilar. Bu javobdan Ka'b o'z maqsad muddaosini topdi. U quvonib ularga yillik xayriyani berib qo'ydi. Mirzo Bashir Ahmad sohib davom etib yozadi. Mayli bu diniy qarshilik edi. U noto'g'ri yo'lga tushdi. Biroq bu narsa ham e'tirozga loyiq emas edi. Kishilar diniy qarshilik qilishadi. Bu hech narsa emas. Bu uchun Ka'bga ayb qo'yib bo'lmaydi. Bu yerda Ka'bni qatl etish voqeasi bayon etilmoqda. Ya'ni diniy qarshilik uning qatl etilishiga sabab bo'lmagan. Shundan so'ng Ka'bning qarshiligi nihoyatda kuchayib ketgan. Ayniqsa Badr jangidan so'ng u nihoyatda fitna fasod ko'targuvchi xatti harakatni ko'rsatdi. Shu sababdan musulmonlar uchun xavfli vaziyat paydo bo'lib qoldi. Badr jangidan oldin Ka'b musulmonlarning bu iymon jo'shqinligi darhaqiqat vaqtinchalik narsadir. Asta-sekin bu kishilar o'z-o'zidan tarqalib, ota-bobolari diniga qaytib ketishadi deb o'ylar edi. Biroq Badr jangida musulmonlar kutilmagan muvaffaqiyatga erishdilar va Quraysh kiborlari o'ldirilganda u kishi bu din osongina yo'qoladigan ko'rinmaydi deb tushunib qoldi. Chunonchi Badr jangidan so'ng u kishi tish tirnog'i bilan islomni yo'q qilish va barbod qilishga bel bog'ladi. Uning qalbidagi gina qudrat va hasadning eng birinchi ko'rinishi Badr jangida musulmonlarning g'olib chiqish xabari Madinaga yetganda ko'rindi. Bu xabarni eshitib, u to'liq ishonch bilan bu xabar yolg'on ko'rinadi dedi. Zero Qurayshiylarning shuncha katta lashkari ustidan Muhammad sallallohu alayhi vasallamning g'alaba qozonishi va Makkaning shu qadar kibor kishilarning o'ldirilishi mumkin emas edi. Agar bu xabar rost bo'lsa, unda bu hayotga nisbatan o'lim yaxshiroqdir dedi. Ka'b ana shu so'zlarni aytgan. Ka'bga bu xabarning rost ekanligi ma'lum bo'lgach, hamda Badr jangidagi g'alaba islomga u o'zi hech o'ylamagan mustahkamlikni ato etganiga ishongach, g'azab nafratga to'ldi. U darhol safarga tayyorlanib Makkaga jo'nab ketdi. U yerga borib, o'zining gapga chechanligi hamda she'rlari orqali Quraysh qalblaridagi tutayotgan o'tini alangaga aylantirdi. Ularning qalblarida musulmonlar qoniga qonmaydigan tashnalikni yaratdi. Ularning ko'priklarini adovat hamda intiqom bilan to'ldirib qo'ydi. Ka'bning gijgijlashi sabab Quraysh hissiyotlari avj olganda u ularni xona Ka'ba hovlisiga olib bordi hamda Ka'baning pardalarini ularga tutqazib, ulardan islom hamda islom asoschisining yer yuzidan nom nishonlarini o'chirmaguncha tinch o'tirmaymiz deb qasamlar ichirdi. Ya'ni u Makka kofirlaridan ahad oldi. Bu baxtsiz kishi Makkada vulqonni paydo qilib, boshqa arab qabilalariga yuzlandi. U qabila uchrashib, musulmonlarga qarshi ularni alangalatdi. So'ngra Madinaga qaytib kelgach, musulmon ayollarga nisbatan hissiyotni qo'zg'aydigan
she'rlarida yaramas hamda fahish so'zlar bilan musulmon ayollarni tilga oldi. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oilasidagi ayollarni ham o'zining yaramas she'rlarida nishonga olishdan voz kechmadi va mamlakat bo'ylab bu she'rlarini tarqatdi. Bu barcha narsalardan tashqari u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qatl etish uchun ziyofat bahonasi bilan chaqirib, ozgina yahudiy yigitlar orqali u zot sallallohu alayhi vasallamni qatl etish rejasini tuzgan edi. Biroq Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'z vaqtida xabar bo'ldi va uning rejasi chipoqqa chiqdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlaridan so'ng madinaliklar bilan tuzgan xalqaro shartnoma bo'yicha mamlakatning yetakchisi hamda oliy rahbari edilar. Ahvol shu darajaga yetganda va Ka'bga qarshi ahadbuzorlik, isyon, jangga chorlash, fitna fasodlarga solish, fahish gaplarni gapirish hamda qatl etish rejasi isbotlanganda u zot sallallohu alayhi vasallam Ka'b ibn Ashraf o'z qilmishlari sabab qatl etilishiga loyiqdir deb qaror chiqardilar. U zot sallallohu alayhi vasallam o'zlarining ba'zi sahobalariga u qatl etilsin deb marhamat qildilar. Ammo Ka'bning fitna fasodlari sabab Madinada vaziyat shunaqa ediki, agar uni qatl etish uchun rasmiy e'lon bildirilganda Madinada xavfli fuqarolik urushi boshlanishi ehtimoli bor edi. Bu urushda juda ko'p qon to'kilishi mumkin edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa qo'llaridan kelgancha qurbonlik qilib ushbu fuqarolik urushini to'xtatmoqchi edilar hamda jangni xohlamasdilar. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'b ochiqchasiga qatl etilmasin, balki sanoqli kishilar qulayroq fursat topib uni qatl etib qo'ysin deb ko'rsatma berdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam bu topshiriqni Aws qabilasining bir ixlosli sahobasi Muhammad ibn Maslamaga topshirdilar. Ta'kidlab shunday dedilar: qanaqa yo'l yo'riq tutsangiz ham Aws qabilasining sardori Sa'd ibn Muoz bilan maslahatlashib qilinglar. Muhammad ibn Maslama: "Ya Rasululloh, ovoza qilmay jimgina qatl etish uchun qandaydir bahona qilishga to'g'ri keladi, toki uning yordamida Ka'bni uyidan chiqarib biror xavfsiz joyga olib borib qatl etilsin" dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam bu payt ovoza qilmay jazolashning manfaatlarini ko'zlab xo'p dedilar. Chunonchi Muhammad ibn Maslama Hazrat Sa'd ibn Muozning maslahati bilan Abu Nayla hamda 2-3 sahobani o'ziga hamroh qilib Ka'b uyiga yetib borishdi. Ka'bni uyidan chaqirib, "Bizni hojamiz, ya'ni Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizdan xayriya so'raydi, biroq qurbimiz yetmaydi. Siz bizga mehribonlik ko'rsatib biroz qarz bera olasizmi?" dedilar. Ka'b bu gapni eshitib quvonib ichiga sig'may qoldi. U Xudoga qasamki, yaqin orada sizlar bu kishidan bezib uni tark etib qo'yasizlar dedi. Shunda Muhammad ibn Maslama javoban shunday dedi: "Biz esa Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashib bo'ldik. Biz endi bu jamoat qanaqa ahvolga uchraydi deb kutmoqdamiz. Siz ayting, qarz berasizmi yoki yo'qmi?" Ka'b dedi: "Ha, beraman, ammo biror narsani garobga qo'ying." Muhammad ibn Maslama: "Nimani garobga qo'yaylik?" deb so'radi. U baxtsiz kishi: "O'z ayollaringizni garobga qo'yinglar" dedi. Muhammad ibn Maslama o'z g'azabini bosib: "Biz sizdek kishiga o'z ayollarimizni garobga qo'ya olmaymiz. Biz sizga ishonmaymiz" dedi. Ka'b dedi: "Unda o'z o'g'illaringizni garobga qo'yinglar." Muhammad ibn Maslama javoban dedi: "Bu ham mumkin emas. Biz o'g'illarimizni sizga garob qo'yib, barcha arabning la'nat malomatini o'z boshimizga ola olmaymiz. Biroq agar siz mehribonlik qilsangiz, biz o'z qurollarimizni garobga qo'yamiz." Ka'b bunga ma'qul bo'ldi. Muhammad ibn Maslama va uning sheriklari kechasi kelishga va'da berib qaytib ketishdi. Endi bu guruh qorong'i tushganda o'z qurollarini Ka'b uyiga olib borishdi. Zero endi ular qurollarini ochiqchasiga olib bora olishar edi. Ular Ka'bni uyidan chaqirib bir tomonga olib keldilar.
So'ngra biroz vaqtdan keyin yurib ketayotganda uni mahkam ushlab oldilar. Quroli bor sahoba qilich bilan hujum qilib, uni o'ldirib qo'ydi. Qisqasi, Ka'b qatl etilib yiqildi. Muhammad ibn Maslama hamda sheriklari u yerdan bo'shab, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallamga bu qatl to'g'risida xabar berdilar. Ka'bning qatl etilish xabari Madinada tarqalganda shaharda sarosiymalik paydo bo'ldi. Yahudiylar qattiq g'azablandilar. Keyingi kuni ertalab yahudiylarning bir guruhi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, Sardorimiz Ka'b ibn Ashraf qatl etildi deb shikoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplarini eshitib, shunday dedilar: "Sizlar bilasizlarmi? Ka'b qanaqa qilmishlarni qilgan?" So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam ularga qisqacha Ka'bning ahad buzarligi, jangga qo'zg'atishi, fitna fasod solishi, fahish gaplar gapirishi hamda qatl etish rejasini tuzishi va hokazo qilmishlarini eslatdilar. Shunda bu kishilar qo'rqib, indamay qoldilar. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga: "Hech bo'lmasa, sizlar kelgusida tinchlik, omonlik bilan yashanglar, adovat hamda fitna fasod urug'ini sochmanglar" dedilar. Chunonchi yahudiylarning roziligi bilan kelajak uchun yangi ahdnoma tuzildi. Yahudiylar musulmonlar bilan tinch omon yashash va fitna fasod yo'llaridan saqlanishga yangidan va'da berdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning gaplarini eshitib, musulmonlar uni qatl etmadilar deb aytmadilar, balki uning qilmishlarini sanab berdilar. Ana shu qilmishlarning natijasi qatl bo'lib chiqishini aytib berdilar. Yahudiylar u zot sallallohu alayhi vasallamning to'g'ri gapirganlarini tan oldilar. Bunga dalil shuki, ular yangi ahd tuzdilar, toki shunaqa voqealar kelgusida yuz bermasin va kelgusida tinchlik, omonlik vaziyati paydo bo'lsin va yahudiylar o'ch olmasinlar va musulmonlar ularni jazolamasinlar. Agar yahudiylar bu qatlni nojoiz deb bilganlarida indamay o'tirmasdilar, balki xun haqqini talab qilardilar. Ular xun haqqini talab qilmay sukut saqlashi va qolgan narsalar bu qatl u paytdagi qonunga ko'ra joiz ekanligini bildirmoqda. Ka'b tarqatayotgan fitna fasod qatldan ham ziyoda edi va bunday jinoyatchining jazosi shunday bo'lishi kerak edi. Va u paytdagi men aytib o'tganimdek rasm rusumlarga muvofiq shunday jazolash mumkin edi. Biz kuzatganimizdek yahudiylarning xatti harakatlaridan ham bu narsa aks etadi. Shuning uchun e'tirozga hech o'rin yo'q. Agar bunday jazolash mumkin bo'lmaganda edi, yahudiylar albatta uning ishi mahkamada ko'rib chiqilib, ochiqchasiga jazolash kerak edi deb e'tiroz bildirardi. Demak, bu sharoitlar uning qatlining joiz hamda jazo ekanligini isbotlaydi. Biroq bu narsa ham oydinlashadiki, shu kunlardagi radikal kuchlar hamda hukumatlar ham bunday voqealardan noto'g'ri foydalanib, shunday qatl etishni joiz deb tushunishadi. Birinchidan, fitna o'shanday tarqalmayapti hamda qatl etiladigan kishilar fitna tarqatuvchilardan emaslar. Ikkinchidan, u yerda faqat jinoyatchiga jazo berildi, uning oila a'zolariga jazo berilmagan. Bu kishilar esa begunoh kishilarni, ayollarni, yosh bolalarni qatl etmoqdalar va ko'pchilikni nogiron qoldirishmoqda. Qisqasi, hozirgi qonun qoidaga ko'ra bu narsalar joiz emas. U paytda bu jazo to'g'ri edi. Shuning uchun hukumat uni jazoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Ubad ibn Basharni Banu Salim hamda Banu Mazina oldiga sadaqa yiqqani yubordilar. Hazrat Ubad ibn Bashar ular ichida 10 kun istiqomat qilib qaytganda Banu Mastalaqqa sadaqa olgani bordi. U yerda ham u kishi 10 kun turdi. Shundan so'ng Madinaga qaytib keldi. Shuningdek, yana bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ubad ibn Basharni Hunayn g'azotida to'plangan o'ljaga boshqaruvchi etib tayinlaganlar.
Tabuk jangida u zot sallallohu alayhi vasallam uni o'zlariga qo'riqchi etib tayinladilar. U zot roziyallohu taolo anhu kibor sahobalardan sanalar edi. Hazrat Oysha roziyallohu taolo anhaning aytishlaricha ansorlar ichida 3 kishi shunday ediki, ulardan boshqa hech kim afzal tutilmas edi. Ularning barchasi Banu Abdul Ashar oilasidan edi. Ularning nomlari quyidagicha: Hazrat Sa'd ibn Muaz, Hazrat Usayd ibn Hazir va Hazrat Ubad ibn Bashar. Hazrat Ubad ibn Bashardan shunday rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ansorlarga qarab shunday dedilar: Ey ansorlar guruhi, sizlar men uchun maykadeksizlar va qolgan kishilar men uchun qo'ylaqabidirlar. Yana Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: Sizlar tomonidan menga aziyat yetkazadigan gap bo'lmaydi deb xotirjamman. Hazrat Ubad ibn Bashar Yamama jangida 45 yoshida shahid bo'ldi. Hazrat Oysha radhiyallohu taolo anha rivoyat qilib shunday deydilar: Nabiy sallallohu alayhi vasallam mening uyimda tahajjud namozini o'qiyotgan edilar. Shu asnoda u zot sallallohu alayhi vasallam masjidda namoz o'qiyotgan Ubad ibn Basharning ovozini eshitdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Oyshadan: Bu Ubadning ovozimi deb so'radilar. Hazrat Oysha deydilar: Men ha dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Ey Alloh, Ubadaga rahm qilgin dedilar. Shuningdek, Hazrat Anas radhiyallohu taolo anhu rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlaridan qorong'i kechada 2 kishi chiqdi. Ulardan bittasi Hazrat Ubad ibn Bashar edi va mening fikrimcha ikkinchisi Usayd ibn Hazir edi. Ular yonida yorug' qilayotgan 2 chiroqdek bir narsa bor edi. Ular ikkalasi ayrilganda har biri bilan bir chiroq bo'lib qorong'u tunda yoritib turdi. Nihoyat ular o'z uylariga yetib borishdi. Hazrat Ubad ibn Bashar Hudaybiya safarida ham ishtirok etgan edi. Bu safarning tafsilotlarini Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib shunday yozadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 1400 nafar sahaba bilan 6-hijriy yilining Zulqada oyi dushanba kuni ertalab Madinadan chiqdilar. Bu safarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zavjasi Hazrat Umme Salma u zot sallallohu alayhi vasallamga hamroh edilar. Hazrat Numayla ibn Abdullahni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga amir etib va ko'zlari ojiz Hazrat Abdullah ibn Umme Maktumni namozlarga imom qilib tayinladilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Madinadan 6 mil uzoqlikdagi Makka yo'lida joylashgan Zulhalifa nomli joyga yetib borganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam to'xtashni buyurdilar. Peshin namozini ado etgach 70 ta qurbonlik to'yini belgilashni buyurdilar. Yana sahobalarga ular hajlarga maxsus kiyim ihromni tutsinlar deb ko'rsatma berdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham ihrom tutib oldilar. So'ngra Qurayshning qandaydir fitna fasod qilishiga irodasi yo'qmi deb xabar olgani bir xabarchi Busar ibn Sufyonni jo'natdilar. Bu kishi Xuzo qabilasidan bo'lib, bu qabila Makkada yaqinroq istiqomat qilar edi. Uni jo'natgandan so'ng o'zlari asta-sekin Makka tomon jo'nadilar. Yana ehtiyot qilib turib, musulmonlarning katta guruhi oldida bo'lish uchun Ubad ibn Basharning qo'mondonligida 20 otliqdan bir guruhni tayinladilar. U zot sallallohu alayhi vasallam bir necha kunlik safardan so'ng Asfon nomli joyga yaqin yetib bordilar. U Makkadan taxminan 63 mil uzoqlikda joylashgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam jo'natgan xabarchi qaytib kelib, Makka Qurayshlari nihoyatda jo'shqinlanib turibdi va sizlarni to'sishga mustahkam iroda qilib olganlar. Hattoki ulardan ba'zilari o'zining jo'shqinligi hamda haybatini izhor etish uchun arsalon terilarini kiyib olganlar va jang uchun puxta iroda qilib, har holda musulmonlarni to'xtatishga shay bo'lib turibdilar deb xabar berdi. Bundan tashqari Quraysh o'zlarining ba'zi botir otliqlaridan bir guruhini Xolid ibn Valid qo'mondonligida lashkar oldida yuborib qo'ydi.
Xolid ibn Valid hali musulmon emas edi. Yana ma'lum bo'ldiki, bu guruh musulmonlarga yaqin yetib kelgan va bu guruhda Ikrima ibn Abu Jahl ham bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu xabarlarni eshitgach, to'qnashishdan saqlanish uchun sahobalarga Makkaning asosiy yo'lini tark etib, o'ng tomonidan olg'a bosinglar deya buyurdilar. Chunonchi musulmonlar bir qiyin va og'ir yo'lga tushib, dengiz tomonidan o'tib turib olg'a bosdilar. So'ngra ular Hudaybiya nomli joyga yetib borishdi. So'ngra u kishi Hudaybiya sulhidagi voqeani yozdi. Demak, Hazrat Ubad ibn Bashar ma'lumot to'plash uchun jo'natilgan guruh tarkibida edi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu nihoyatda ishonchli sahoba edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam unga ko'p ishonardilar. Hazrat Ubad ibn Bashar Hudaybiya nomli joyda Bayt-i Rizvondagi baytda ishtirok etgan sahobalardan edi. Zatur Riqo g'azotiga tegishli bir voqea uchraydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir marta bir joyda tunadilar. U payt qattiq shamol esmoqda edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir vodiyda o'tirgan edilar. U zot sallallohu alayhi va sallam sahobalardan kim bugun bu tun qo'riqlab turadi deb so'radilar. Hazrat Ubad ibn Bashar hamda Hazrat Ammar ibn Yosir turib, biz sizni qo'riqlaymiz dedilar. Shundan so'ng ikkalasi darada o'tirib olishdi. Hazrat Ubad ibn Bashar Hazrat Ammar ibn Yosirga tunning birinchi qismida men nobut tutaman, siz borib uxlab oling va tunning oxirgi qismida siz nobut tutasiz toki men uxlab olay dedi. Chunonchi Hazrat Ammar ibn Yosir uxlab qoldi. Hazrat Ubad ibn Bashar esa turib namoz o'qiy boshladi. Najd nomli hududda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularning nohaqliklari sabab ba'zi ayollarni ushlab qolgan edilar. Ulardan bittasining eri u payt yo'q edi. U bo'lganda u ham ayoli bilan birga bo'lar edi. Qisqasi qaytib kelgach, musulmonlar tomonidan ayolning asir qilingani musulmonlar tomonidan ayolining asir qilinganini bilganida men Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ziyon yetkazmaguncha yoki ashoblarning qonini to'kmaguncha tinch o'tirmayman deb qasam ichgan edi. U kishi musulmonlar izidan tushib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tushgan vodiyga yaqinlashdi. U vodiy darasida Hazrat Ubad ibn Bashar soyasini ko'rib, bu dushmanning navbatchisi deb u kishi o'q uzdi. O'q Hazrat Ubad ibn Basharning tanasiga kirib ketdi. Hazrat Ubad ibn Bashar u payt namoz bilan band edi. U zot o'qni tanasidan chiqarib tashlab namozini davom ettirib turdi. U kishi ikkinchi marta o'q uzdi. U ham Hazrat Ubadga tegdi. Hazrat Ubad uni ham chiqarib tashladi. U uchinchi marta o'q uzganda Hazrat Ubad ibn Bashar ko'p qon yo'qotdi. U namozini to'liqlab Hazrat Ammar ibn Yosirni uyg'otdi. Hazrat Ammar ibn Yosir Hazrat Ubad ibn Basharni yaralangan holda ko'rib, siz nega oldinroq uyg'otmadingiz dedi. Hazrat Ubad javoban dedi, men namozda Qahf surasini tilovat qilayotgan edim va namozni buzishni istamadim. Demak, bu zotlarning ibodat ahvoli ana shunday edi. Hazrat Abu Said Xudri rivoyat qilib shunday deydi. Hazrat Ubad ibn Basharni shunday deyayotganini eshitganman. Ay Abu Said, men kechasi tushimda osmonni men uchun ochilganini, so'ngra yopilganini ko'rdim. Xudo xolasa menga shahidlik ato etiladi. Men dedim, Allohga qasam, siz yaxshilikni ko'rdingiz. Hazrat Abu Said Xudri yana rivoyat qilib shunday deydi. Men Yamoma jangida ko'rdimki, Hazrat Ubad ibn Bashar sizlar qilichlarning qinlarini sindirib tashlanglar deb ansorlarni chaqirayotib odamlardan ayrilib ketdi. U kishi ansorlardan 400 kishini ajratib oldi. Ular oldida Hazrat Ubad ibn Bashar, Hazrat Abu Dujana va Hazrat Bara bin Malik bor edilar. Bu kishilar Babul Hadiqagacha yetib borishdi va qattiq jang qildilar. Hazrat Ubad ibn Bashar shahid bo'ldi.
uning yuzida qilichning shunchalik izlari bor ediki, men uni faqat tana belgisidan tanidim. Yana bir sahoba Hazrat Savod ibn G'aziya Ansorining zikri uchraydi. Bu sahoba Banu Adi ibn Najjar qabilasidan edi. Badr, Uhud, Xandaq va ulardan keyingi g'azotlarda ishtirok etdi. Badr g'azotida u kishi Xolid ibn Hasham Maxzumini asirga olgan edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Xaybarga hokim etib tayinlab yuborgan edilar. U yerdan xurmalarni olib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir so xurmani 2 so oddiy xurmalar evaziga sotib oldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'sha xurmalar yoqqan edi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning o'sha paytidagi narxiga badal sifatida sotib oldilar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana yozadi. Badr g'azoti voqeasida Hazrat Savodning baxtiyorligi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'ygan muhabbat zikri uchraydi. 2-hijriy yilining 17-Ramazon oyi juma kuni edi. Milodiy taqvimga ko'ra 623-yilning 14-mart kuni edi. Ertalab turib eng birinchi namoz ado etildi. So'ngra tavhidni yoqtirguvchi zotlar maydonda yakka-yu yagona Xudo oldida sajda qildilar. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jihad haqida xutba qildilar. Ozgina yorug'lik tarqaganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kamon o'qi ishorasi bilan musulmonlar saflarini tekislay boshladilar. Savod nomli bir sahoba safdan chiqib biroz oldinroqqa turgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga kamon o'qi ishorasi bilan orqaga jilishini aytdilar. Biroq tasodifan o'qning yog'och qismi uning ko'kragiga tegdi. Bu voqea nihoyatda ajablanarli. Mazkur sahoba nihoyatda jasorat qilib, "Ya Rasululloh, Alloh taolo sizni haq hamda adolat bilan yuborgan. Siz meni nohaq o'q bilan urdingiz. Xudoga qasamki, men buning qasosini olaman" dedi. Shunda barcha sahobalar "Savodga nima bo'ldi o'zi?" deya hayratlandilar. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nihoyatda shafqat bilan, "Mayli, Savod, men urgan bo'lsam, siz ham meni urib oling" deya o'z ko'kraklarini ochib qo'ydilar. Hazrat Savod muhabbat bilan oldimlab u zot sallallohu alayhi vasallam ko'kraklarini o'pib oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jilmayib, "Savod, bu nima qildingiz?" deb so'radilar. Hazrat Savod hissiyot bilan to'la ovozda shunday dedi: "Ya Rasululloh, biz dushman qarshisida turibmiz. Bu yerdan tirik qaytamanmi, yo'qmi bilmayman. Shuning uchun shahid bo'lishimdan oldin badaningizga badanam tegishini istadim." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga yaxshilik tilab duo qildilar. Bu sahobalarning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan ishq va muhabbatning ajoyib uslublari edi. Yana bir shunday voqea Hazrat Uqashada uchraydi. U voqea keksaligi davrida bo'lib o'tgan. Bu voqea esa dastlabki davrga tegishlidir. Sahobalar doimo qanaqa fursat topilsa va qachon fursat topilsa biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'z ishq va muhabbatimizni izhor etaylik. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yaqinligidan barakalarni qo'lga kiritaylik deya harakat qilardilar. Alloh taolo bu porloq yulduzlarning darajalarini yuksaltiraversin. Bizga ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq va muhabbat haqiqatini tushunishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.